Bundan oldingi videomizda biz formalar haqida gaplashgandik va foydalanuvchini login qilish uchun forma yaratgandik. Bugungi darsda ham formalar haqida gaplashishni yana davom ettiramiz. Bugungi dars rejamiz juda oddiy va butun dars davomida biz form elements, ya'ni forma elementlarini ko'rib chiqamiz. Form elementlari nima? Form elementlari shu form tagini ichida yaratadigan elementlarimiz form elementlari deyiladi va quyidagi ko'rib turgan 6 ta tag ila form element yaratish uchun eng ko'p ishlatiladigan taglar hisoblanadi va bular input, ya'ni foydalanuvchidan ma'lum bir ma'lumotni olish uchun ishlatiladi. Label shu ma'lumot nima ekanligini tekst yordamida ko'rsatishimiz uchun ishlatamiz. Select buni keyinroq o'tamiz. Text area'ni ham keyingi darsda o'tamiz. Button o'tgan darsda ham ko'rganimizda foydalanuvchi o'zini ma'lumotlarini kiritib, buni serverga jo'natish uchun login knopkasini bosish uchun button tagidan foydalanib knopka yaratgan edik va option buni ham keyingi darsda ko'rib o'tamiz. Demak, hozirda biz shu 3 ta tagni allaqachon ko'rib chiqqanmiz. Bular input, label va button. Bugungi darsda bo'lsa input tagini yana har xil turlari bor va bularni birma-bir ko'rib chiqamiz. O'tgan darsdagi kodni xaridigan bo'lsak, mana biz input tagidan foydalanib username, ya'ni foydalanuvchini loginini va password, ya'ni foydalanuvchini parolini oldik. Mana browserga o'tib, qayta yuklaydigan bo'lsam, ko'rishingiz mumkin username password. Username'ga masalan Ulug'bek, passwordga o'zimni parolimni kiritadigan bo'lsam, mana farqini ko'rishingiz mumkin. Loginim ko'rinib turibdi. Passwordim bo'lsa, men kiritgan parolim dumaloq qora simvollar bilan almashtirilgan. Nimaga? Chunki bizda bu yerda type'ga password ko'rsatib ketyapmiz. Birinchi holatda bu text edi, ya'ni oddiy text. Ikkinchi holatda password. Bugungi darsda bo'lsa, yana shuni bir nechta xilini ko'rib o'tamiz. Va biz keyingi ko'radigan tipimiz bu email tipi deb nomlanadi. Kelinglar email tipini ham ko'rib o'tamiz. Birinchi label yaratamiz. Kelinglar bunga email deymiz. Emailingiz va endi input yaratamiz. Va type'ga e'tibor beringlar. Endi biz email deb ko'rsatib o'tamiz. Va albatta name beramiz. Bu name serverga nima nom bilan ketishini bildiradi. Buni backend kursini o'tganimizda yana yaxshiroq tushunamiz. Va bu yerga email deb yozaman yana. Xohlagan nomingizni yozishingiz mumkin. Va ID'ga har doimgidek forni ichida nima yozgan bo'lsa, ID'ga ham xuddi shuni yozamiz. Va buni yopib qayta yuklaydigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin. Emailingiz degan yana yangi ma'lumot kiritish uchun input hosil bo'ldi. Va kelinglar bu loginni BR yordamida pastga tushirib qo'yamiz. Mana tushdi. Endi buni oddiy tekstdan farqi nima? Mana oddiy tekst agar Samojonov deb yozadigan bo'lsam va emailingizga agar Samojonov deb yozib loginni bosadigan bo'lsam, ko'rishingiz mumkin, men hozir kiritgan ma'lumot noto'g'ri, chunki emailda har doim sobachka va undan keyin emailni domeni bo'lishi kerak. Loginni bosadigan bo'lsa, hali ham noto'g'ri, lekin men masalan mail.ru deb yozib loginni bosadigan bo'lsam, ana ko'rishingiz mumkin, endi bizani ma'lumotda serverga jo'natildi. O'tgan darsda aytganimdek, hali bizda server bo'lmagani uchun biz shunaqa ko'rinishdagi xatoni olamiz, lekin umuman olganda biz to'g'ri email kirita oldik. Endi emailni ko'rdik. Demak, biz foydalanuvchidan uni emailni olishni o'rganib oldik. Endi keyingi ko'radiganimiz bu data olish, ya'ni sana olish hisoblanadi. Kelinglar yangi yana bitta input yaratamiz va sanani qanaqa olishni ko'rib o'tamiz. Bunga sana deb nomlaymiz. Kelinglar va tug'ilgan sanangiz. Tug'ilgan sana deb yozamiz va endi input va e'tibor beringlar, endi type'ga date deb ko'rsatamiz va name'ga kelinglar buni ham backend'ga date deb va ID'ga har doimgidek forga nima yozilgan bo'lsa, ID'ga ham xuddi shuni yozishimiz kerak va buni saqlab qayta yuklaydigan bo'lsam va yana kengligiga tushirib qo'yamiz login knopkasini. Mana ko'rishingiz mumkin, endi agar tug'ilgan sanani bosadigan bo'lsak, bizda kalendar ochilyapti va kalendardan bizga kerakli bo'lgan sanani tanlay olamiz. Demak, foydalanuvchidan sana olishni ham o'rganib oldik. Keyingi ko'radiganimiz bu checkbox deb nomlanadi va checkbox nimaligini hozir yaratganimizdan keyin tushunib olasizlar. Checkbox asosan ha va yo'q javobi beriladigan savollar uchun ishlatiladi. Kelinglar biz yana bitta yaratamiz, student deb nomlaymiz. Talabam deb nomlab qo'yamiz. Va endi hozir biz foydalanuvchidan so'raymiz, u talabami yoki yo'qligini. Endi input
e'tibor beringlar, type ganda checkbox deb nomladim va name ga kelinglar student deb nomlab qo'yamiz. Bu ham yana boy aytganimda backendga qanaqa ko'rinishda ketishi bu hozir bizga muhim emas. Faqatgina shu backend bilan bog'layotganimizda muhimligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi ID ga har doimgidek for uch kirma yozsak, bu yerga xuddi shuni yozib, yopib va oxirga keyingi liniyaga tushirish uchun BR'ni yozdik. Mana ko'rishingiz mumkin, oldin ham boshqa veb-saytlarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Talabani biz petichka qo'yib, talabaligimizni bildirishimiz mumkin yoki talaba emasligimizni ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Bu narsa checkbox deyiladi. Endi keyingi ko'radiganimiz bu radio button deyiladi va bu bir nechta variantdan bittasini tanlash uchun ishlatiladi. Kelinglar buni alohida qilib chiqaramiz. Ya'ni HR qo'yadigan bo'lsam bizda gorizontal liniya paydo bo'ladi. Va endi kelinglar foydalanuvchidan uni jinsini kiritish uchun maxsus input yaratamiz. Buning uchun birinchi bob label yaratib, kelinglar bunga erkak deb nomlaymiz for ga va endi bo'lsa label ga erkak deb yozamiz. Va endi bu label uchun input yaratishimiz kerak. Va inputga type berayotganimizda e'tibor beringlar, radio deb ko'rsatib o'tishimiz kerak, chunki radio deb yozganimizdagina u bir nechta variantdan bittasini tanlash imkoniyatini beradi. Endi bunga name kiritamiz. Kelinglar bunga gender deb nomlab ketamiz. Ingliz tilidan bu jinsiga ma'no bildiradi va yana bitta e'tiborli jihati bunga value ham berishimiz kerak. Ya'ni bu narsa backendga ketganida nima qiymat bilan ketishini ko'rsatishimiz kerak. Bu narsani ham backend kursini o'tganimizda yaxshiroq tushunib olamiz. Hozircha value ga kerakli mail deb ko'rsatamiz. Bu ingliz tilidan erkak degan ma'no bildiradi. Pastga tushamiz. Endi esa ikkinchi variantni beramiz. Bu ayol varianti va ayol deb yozamiz. Va albatta input yana radio deb nomlaymiz. Va e'tibor beringlar, endi name yozayotganimizda ikkalasi bir xil bo'lishi kerak. Shundagina biz ikkita variantdan bittasini tanlash huquqini beramiz. Buni yana amalda ko'ramiz. Value ga kerakli female, ya'ni ayolligini bildirish uchun ingliz tilida female deb ko'rsatamiz va login buttonni pastga tushiradigan qilsa, endi buni login emas, kelinglar register deb qo'ysak ham bo'ladi, chunki bu asosan registratsiya payti so'raladi. Qayta yuklaydigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, ikkalasidan faqatgina bittasini tanlash huquqini beradi. Bu narsani sizlar registratsiya payti yoki boshqa veb-saytlarda ham ko'rgansizlar va bular shu inputni maxsus radio tipi orqali yaratiladi. Boya aytganimdek, name bir xil bo'lishi kerak. Agar buni masalan bitta harf ham noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa yoki bitta harf ham tushib qoladigan bo'lsa, qayta yuklaydigan bo'lsa, endi ko'rishingiz mumkin, biz hozir ikkalasini ham bir vaqtda tanlash huquqiga ega bo'lib qoldi, chunki bizda name bir xil emas. Bir xil bo'lgandagina bu ikkalasidan bittasini tanlash huquqini beradi. Va endi oxirgi ko'radigan input tipimiz bu file va buni yordamida biz foydalanuvchidan file yuklashini so'rashimiz mumkin. Kelinglar bunga yana label yaratamiz va bunga for deb passport deb nomlayman. Ya'ni foydalanuvchidan uni pasportini olmoqchiman va bunga ingliz tilida shu passport deb nomlab ketaman. Va endi bunga input yaratadigan bo'lsam, uni tipiga file deb nom berishim kerak. Name ga ham hozircha passport deb nom beramiz va bunga ham ID, bilasizlar, bu for bilan bir xil bo'lishi kerak. Buni yopib register buttonni keyingi liniyaga tushirib, veb-saytga o'tib, qayta yuklaydigan bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin, vibrator file degan chiqdi. Endi buni bosib, biz o'zimiz xohlagan faylni yuklash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bittasini hozir image ni agar bosadigan bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin, biz hozir image boyagi ko'rgan rasmimizni shu formaga yukladik. Bundan tashqari inputni yana bir nechta turlari bor. Men ularning hammasini o'tmayman, faqatgina eng ko'p ishlatiladiganlarini o'tdim. Va qolganlari uchun men maxsus ilova ko'rsatib ketaman. O'sha ilova orqali o'tib, o'sha veb-saytdan sizlar boshqa turdagi inputlarni ham ko'rib, o'rganib, o'zingiz uchun yaratib ko'rsangiz bo'ladi. Agar yaratish jarayonida bu qiyinchiliklarga duch kelsangiz, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Va mana biz inputni yana boshqa turlarni ko'rib chiqdik. Endi keyingi darsda bo'lsa biz select va text area va select uchun ishlatiladigan option tagini ko'rib, tushunib, amalda ishlatib ko'ramiz.